otalarimiz haqida. Mehribon jonajonim aziz dada jonim jon dadam bellarimning quvvati shavkatim shonim dadam hovlimizning posponi kuchini qo'mondonim dadam hovlimizning posponi shavkatim shonim dadam asta ko'chada ikkita yosh o'rtoq birga to'p o'ynab yursa, biri debdiki, "Yur o'rtoq, shu to'pda senlarga bormaydi" debdi. Desa, yonidagi o'rtog'iga bizga borib o'ynan nima qilasan? Dadam ishdan charchab kelgan. Shu to'pda bizga borib to'pillasak, achchig'i keladi, tashkilligimiz so'kadi debdi. Desa, yonidagi o'rtog'i o'ylanib turib, "Yur unda, qabristonga borib o'ynaylik" debdi. Qabristonga borib o'yndan nima qilasan? Desa, "Zora biz qilayotgan to'polonga Bina dadam qabrdan uyg'onib ketsa, ko'nglim nihoyatda shod bo'ladi" degan ekan. Otasiz yashash qiyin ekan, oltin nurlar ichida mening dadam bo'lganda xor ettirib qo'ymas degan ekan. Talab bergan. Mehribonim, g'amxo'rim. Jon dadam, dadam. Xush sabot, dadam. İmanım dedem Ağrımızın Osmanı Şevketim Şanim dedem Kadriniz köp, öptük Can dedem, canim dedem Sizden gülseniz olmaz mı diye Biz bilen davrada şad oldursanız olmaz mı diye Köp katal, köp nurlar görseniz olmaz mı diye Küngül ilim küngül Can dedem, canim dedem Sizi köplerim yodlaşar Arzatlarınız var için Ruhunuzdan şadlaşar Arzatlarınız var Amin gider bana gün yaşarken Arzatlarınız barışın Bir ziyan kalbimde kalacak Nuri imanım dedem
boshladi.